Shu dunyoga taniqli odam bo'lmasligimni sizlarni ham o'rnilaring ko'pmi deymanda, o'rtoqlar. Nimaga? Shu sizlar bilan maktabda o'qidim. Sizlarga qiziqib kollejga kirdim, oliygohga kirmadim. Sizlar Damas oldinglar, sizlarga qo'shilib Damas oldim. Mana endi sizlar bilan mana hali hamon shunaqa qilib yuribman. Shuni o'rniga bir Hasanboy Do'stmatov bilanmi yo boshqasimi, yaqinda shaxmatchi yutib keldi. Shu bilan o'rtoq bo'lmaymanmi? Хотя бы chempion bo'lardimda. Хотя бы chempion bo'lardim. Sizlar bilan bo'lgan bo'lsam, shu kim ko'p семечка chaqish bo'yicha birinchi chempion bo'lib qo'yaveraman-da hozir. Kim ko'p семечка chaqish bo'lsa, mana bizni ko'rikda. Kim ko'p chaqib olsa, shu yutaveradi. Shu ichimizga kirib qolsa foyda deb o'ylaymizda. Shu sizlarni o'rnilaring kattami deymanda, shu dunyoga tanilish qiyin emas menimcha, harakat qilsa bo'ladi. Shu sizlar bilan emasmi deymanda, shu o'rtoq tanlashda adashganmanmi deymanda.